Aziz obunachilar, tuzukmisizlar? Sizlar bilan charchamasdan. Mana Qoratepa Bozorboshini 48-maktabida dor keldi. Kelaverasizlar bemalol. Mana bugundan boshladi mana. Dorni. Kelaverasizlar. 10 kun shu yerda ekan. Bemalol kelaverasizlar. Odam ko'payib ketadi. O'tinglar, to'g'ri o'tib o'ng tomonga. O'tinglar, o'ng tomonga. Shu o'ng qo'lga iltimos qilaman. O'tinglar. O'taylar, qizlar, mana shu qizlar o'ng tomonga o'taylar. Baraka, tez tashlang, tomoshani boshlaymiz. Orqadagi yigitlar.